Assalomu alaykum, qadrdonlar. Assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqda ko'rib, qo'llab-quvvatlab, nima deydi, bizga e'tibor qaratayotgan bizni yaqinlarimiz. Bugun avval uzr so'rayman. Sal menda tumov, gripp shu sabab ovoz biroz pastroq bo'lishi mumkin. Imkon boricha mikrofon orqali yaxshilab yozishga harakat qilamiz. Bugun sizlarga shu kunga boshlagan obzorimizni davomini qilib qo'ymoqchimiz. Ko'pchilik so'radi buni albatta. Shu sabab shu obzorimizni oxiriga yetkazamiz va ko'pchiligiga taklif aytgandik. Bu bo'yicha xo'p murojaat qilishdi, ya'ni texnikani tanlash bo'yicha, ishlatishga qarab, yerga qarab, holatiga qarab tanlash bo'yicha aytgandik. Ko'pchilik rozi bo'ldi, telefon qilishyapti, maslahat so'rashyapti, olishyapti. Albatta bu hammasi bepul. Hech kimga bu o'zimni shaxsiy, o'zimni olib chiqqan masalam, shaxsiy ko'targan bir temam bo'ladi. Shuning uchun hech kimdan men pul talab qilmayman. Yana bu ko'pchilik ikkilanib pulli bo'lsa-chi degan holat bo'lsa, o'ylamanglar, hamma narsa ham pul bo'lavermaydi. Mani qo'limdan keladigan bir narsa bor ekanki, shuni sizlar bilan ulashmoqchiman, albatta savob uchun. Bugun Belarus traktorlarini ko'pchilik so'ragan modellar bor. Ko'rib turibsizlar, mana 10-25 hammasidan. Sekin-sekin xarakteristikasi, ichlarini ko'rsatib, tushuntirib ketaman, agregatga o'tamiz. Va bor yangiliklardan yana bir imkon qadar sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Uning uchun bizni maksimum tarzda qo'llab-quvvatlab, like bosib, qadrdonlar shu kanalni rivoji uchun qilinayotgan mehnatlar uchun, buni ko'proq odam ko'rishi uchun ham qo'llab-quvvatlab tursanglar. I kommentariyada oxirgi videoyimda 70tadan ortiq odam izoh qoldiribdi. Maksimum sizlar ham izoh qoldiringlar, o'zingizlarning fikringlarni beringlar. Men savollar berib boraman, imkon qadar shularga javob berib, i qo'shimcha taklif talablarni bildirib o'tsanglar, kamchiliklarimizni aytib o'tsanglar, albatta bu bizga juda ham katta bu yutuq bo'ladi, chunki sizlarning e'tiboringlar bizga juda ham zarur. Shu sabab mana bugundan sizlar uchun bir obzor qilishga harakat qilamiz. Aytdim, salgina tumov bor, ovozim chiqmayotgandi bugundan yaxshi. Shu sabab sirasi yana video olishga qaror qildim. Xudo xohlasa bugun Belarus traktorlarini birin-ketin hammasi bilan sizlarga tanishtirib, ko'pchilik xabar bo'lmagan ma'lumotlarni yana berishga harakat qilamiz. Qadrdonlar, unda biz boshlaymiz. Qadrdonlar, ko'rib turganingizdek salonimizda texnikalar juda ham ko'p, mana shourum to'la texnika. Ko'rib turganingizdek bu mijozlarimiz ham o'zlarining maslahatlarini berib, o'zlar maslahatni olib, YouTube bo'yicha bizni kuzatib yurarganlar, bizni YouTube xarid qilib ketgan ekanlar, tushunmagan joylarini so'rayaptilar, qo'shimcha qulayliklar borligini biz bilmagan yangiliklarni ham imkon qadar tushuntirib berishyapti. Chunki biz ham texnikani 80-90% o'rgangan bo'lsak, baribir 10% atrofida o'rganmagan joylarimiz bo'ladi. Albatta buni sizlar, bizni qadrdonlar yordamingiz asosida, biz sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz asosida o'rganyapmiz. Hamma ham bilib tug'ilmagan, shuning uchun hech kim hech kimdan xafa bo'lmaydi. Texnikalar mana ko'cha qismimizda ham juda ko'p, mana shourum tashqarisida ham traktorlar hammasidan bor. Bugun imkon qadar shourum ichida ham, shourum tashqarisida ham video obzor qilib beraman. Yana bir ma'lumot, kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, shu bizda bor. И вообще qanaqa texnika qiziqtirayotgan bo'lsa yoki olib kelib berishimiz kerak bo'lsa, kimgadir imkoni bo'lsa olib keltirib ham beramiz va xudo xohlasa sifatlisini imkon qadar sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Uning uchun 90li 133 33 31 raqamlariga maksimum tarzda bog'lanib aloqaga chiqinglar. Telegramdan yozsanglar ham bo'ladi, musofirda kuzatib turgan kela sizlarga ma'lumot beramiz. Narx bilan boshlayman. 6 porshinli 20-22-3 bismillahdan boshladik. 6 porshinli turbo kompressori bor, interkuleri ham bor. Mana setkani ichidan ham ko'rsatish mumkin. Turbo kompressor, interkuler, o'zining radiatorlari, дополнительный кондиционер radiatorlari, mana voздух sistemasi oldida setkalar bilan защитный holatda qilingan. Xudo xohlasa chang, turli xil narsalardan saqlaydi. Traktorimiz 6 porshinli haydov traktori, 212 ot kuchi. Bu ekologik standart bo'yicha, Yevropa standarti bo'yicha
Hozirgi kunda stage 2 bu. 2D260 mana ko'rib turganingizdek dvigatel bilan jihozlangan. 156 kW, 212 ot kuchi. Traktorimiz juda ham zo'r, ideal traktor, haydov traktori. Albatta ko'pchilikni olgan bundan o'tgan yilgi mavsumda ham juda ko'p sotdik, salonlarigacha ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek salonlari ham juda ideal. Sizlarga qiziq bo'ladigan joylardan bittasi pol avtomat mana ko'rib turganingizdek. Texnika pol avtomat, konditsioner, magnitofonlari bor. 870 million so'm savdoda bor. 190 nomerga 133-33-31 ga bog'laninglar yoki 78-li 113-65-55 ham bor. Call centerimizki, bunga ham bog'lansangiz bo'ladi. Hozir ushbu texnika mana qisqa xarakteristikasini tablosi bor. Man shuni turganimdan tashqari kamchilik bo'lsa, bemalol shundan bilsa bo'ladi. Og'irligi 7.5 tonnaga yaqin, 7 tonna 200 qancha, 7 tonna 300 da. Juda ham zo'r, ideal traktor. Rasxodi bir matachasiga 12 litr. Albatta qancha katta bo'lgan sari ekologiyski standartda stage 2 tim bo'li. Rasxod kamayadi. Xarakteristikasiga e'tibor qilsanglar, bular ot kuchi ko'p bo'lgan sari rasxod kamayadi. Texnika ideal. Xo'p, massasini ham aytdik, rasxodini aytdik. Qo'shimcha to'p suv baklari bor yonida. Poliga kirgandan keyin bemalol ishni bitirsa bo'ladi. Obshi bak manimcha 500 litr 500 litr bo'ladi, yarim tonna. Xo'p, naveska qismimiz. Ushbu texnikani siz bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Bu texnikangiz bo'lsa, xudo xolasa uncha-muncha oilani boqib, ortig'i bilan xudo xolasa xizmat qiladi. Yaxshi niyat qilganlar yetsin shunaqa texnikalarga. Yana mana bittasi. Narx 870 million, aloqaga chiqinglar. To'lov usullari naqd, personal, leasing. Xo'p. 90li 133-33-31 ga bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Xarakteristikalar. Xo'p, 20-22-3 tushuntirdim. 12-22-3 ga keldik. Bu ham Euro model, Stage 2. Gruza podyomimiz bunda 4 tonna 300 kg, bunda 5 tonna og'irlik ko'tarish. Xo'p. 12-22-3 6 poshli, 16 ga 8 korobka. 136 ot kuchi, ya'ni 100 kilovatt mashinasi bo'ladi. Gabaritlari ham вообще ideal. Rasxodi 10 litr soatiga, bir marta chasiga 540 ming оборотli bo'lgan bor. Xo'p, yana qo'shimcha massasi bu 6 tonna. Massasi 6 tonna, 5 tonna 900 qancha, 6 tonnada grubiy 6 tonna. Belshina shinalari bilan jihozlangan, qo'shib olam bo'ladi. 14 8 ga 38 oldi. 420 ga 70 R24 belshinaniki. Naveskalari ham baquvvat mana ko'rganingizdek. Texnika ideal holatda, hamma narsasi bor, konditsionerlari hammasi 615 million so'm. Belarusdan mana bugun obzor boshladik. Belarus obzorlari ko'pchilikni qiziqtiradi, albatta. Hozir ijtimoiy tarmoqda apros qilsam, apros davomida ko'ryapman, YouTube'ni Belarusni muxlislari juda ham ko'paygan. Belarusniki o'zi eskidan ko'p, lekin YouTube'ga ham mehr tushgan odamlar juda ko'p. Ayniqsa qo'shni davlatlar Qozog'iston, Qirg'iziston bizda ancha oldin ishlatishayotgani uchun ijobiy fikrlarni bildirishyapti. Ular 10 yil, 15 yil bo'ldi YouTube'ni olib kirganiga. Xo'p, yana mavzuga qaytamiz. 12-21-3 interkullerli, turbo kompressorli. Mana turbo kompressorda interkullerga kelgan anaqa truba. Bu bilasizlar, havoni sovutib, mashinasini oshirib, dvigatel umrini uzoq beradi, qizdirmaydi. Gruz 45 kilodan manimcha 500 kilo yuki bor oldida. 500 kilo gruza podyomimiz. Yo, 500 kilo balans toshlari uzun. Texnika 6 poshli, rasxodi 10 litr, 12 litr bir soatiga, bir matachasiga, u yog'ini nagruzkaga qarab ortaveradi. Naveskalari mana. Naveskalari o'sha bilganingizdek 4 tonna atrofida, 4 tonnadan ortiqroq yuk ko'taradi. Texnika konditsioner, bez konditsioner variantida bor.
Hozirgi kunda bizda bonus ketyapti. Bonus qanaqa bonus? Ushbu traktor 12212 12213 Piskanitsioner traktorini xarid qilsangiz, sizga bitta Belarus puli, sizdan bonus, sizga bonus tariqasida hadya qilamiz va narx juda ham shikolad holatda. Chunki hech kimda yo'q narx. Narxlari va boshqa qancha degan savollarga javobni telefon orqali bog'lanib bilsangiz bo'ladi. 90li 133 33 31 yoki kommentariyada yozinglar. Kommentariyada ham sizlar bilan albatta bog'lanib aloqaga chiqamiz. Hop, buni tushuntirdim. Og'irliklari bu traktorimizniki ham og'irligi taxminan 6 tonna. 6 tonnadan ziyodroq. Hop. 6 tonna, to'g'ri, 12 20 2 3 bilan deyarli bir xil 6 tonna. Keyingi traktorimiz, bu ham 12 21 12 21 2 6 forshli bu ham. Bu bilan 12 21 3 bilan buni farqi bitta interkulerda bo'ladi. Hammaga bitta savol, kommentariyada javobini kutaman. Ushbu traktorlarni foydalanayotgan akalar bo'lsa, bilasizlar, tropik varianti bu. Oldin 5 tropik kirgan, ular sal ish bermagan, tropik varianti olib kirilgan O'zbekiston qilimiga. Savol shundan iboratki, 12213 bilan 12212 ishlash jarayonida farqi qanchalik? Ya'ni qaysi biri foydali ish koeffitsienti ko'proq? Lekin ikkalasi ham tropik variant. Interkullerni foydasi haqida ham sizlar ham o'zingizlarning fikringlarni kommentariyada qoldiringlar. Bilaman, injener akalar ko'p, lekin shundan foydalanib boshqa kommentariy o'qiydigan insonlar shunaqa texnikasi bor bo'lsa, ma'lumot bo'lmasa, shundan oladi o'zi uchun. Xo'p. Bu ham bir xil. Bunda qo'shimcha bak bo'ladi. 12 21 3 ta bo'lmaydi, lekin bunda qo'shimcha yonida bak bo'ladi. Bu ham 500 litr salar ekan bilan bemalol yuradi. Shu konditsionersiz variantiga bonusimiz puluk, konditsionerli varianti ham bor buni. Narxlarini har safar narx aytardim. Oldin aytmasam juda negativlar ko'p edi. Endi narxlarni bilish uchun telefon orqali bog'laninglar, olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun men sizlarga. Endi bu ham haqiqiy olaman degan akalar bemalol kommentariy yozib Telegramdan yoki telefon bilan bog'laninglar, ma'lumot beramiz, lizingini ham hammasini. Jismoniy shaxsga ham, yuridik shaxsga ham bor. Xullas, shu nomerlarimizga pastdagi mana yozib qoldirgan nomerlarim bor, telefon pastki qismida, ekran pastki qismida. Xudo xolasa shu nomerlardan bog'lanib bilasizlar. 12-21 lar tugadi. Bu joyi yana Yuto mini traktorlar boshlanibdi, lekin men bugun birinchi MTZ'ni qilib beraman deganim uchun yana MTZ'ga qaytaman. Voy, MTZ'dan o'tsam yana Yuto. Yuto'ni ham obzor qilamiz shekilli, xudo xolasa. Mayli, endi qo'ldan kelgancha hammasini obzor qilamiz. Hammasidan insonlar foydalanib qolsa, odamlar anaqaroq qilsalar foydalanib qolsa, biz xursand bo'lamiz. Xo'p, qaranglar. 12-25-3, 12-25-2 modellarimiz. 12-25-2 bilan 12-25-3 farqlarini hozir tushuntirib beraman. Mana ikkalasining kapoti ochilgan holatda. Xo'p, 12-25-3. Xo'p, 12-25-3 turboshli traktor, intiz traktorlarning oxirgi pakiliniyasi. Mana turbo kompressor, undan interkulerga kelgan. Ko'rib turibsizlar, o'zi mana bu yoqdan ketadi, keladi, sovutadi. И уяғы турбокомпрессордан двигателге өтіп кетеді. Бұл мощностьті ашырады. И экологический стейдж 2-ні берады бұл. Яқында Өзбекстаннан стейдж 2, стейдж 3-ке өтіш арафасты. Егер өтіп қоса, мабағыда анчы-мүнчі техникалы файдаланышке арақсыз деп топыланы мәнімші. Енді әсілі бұл қайсыр жайлығы керек, қайсыр жайы керек емес. Лекен hammasini stage 2, stage 3 qilsa bo'ladi. Biz o'zimiz injenerlarimiz qilib berishadi, sertifikat, hamma dokumentingacha qilib berishadi. Ularning ham nomeri pastda yozib qoldiraman. 97784400 raqami. Biz injenerlarimiz xohlagan turdagi qishloq xo'jaligi texnikalari, spes texnikalarini bemalol remont qilib berishadi. Xo'p, mavzuga qaytamiz. To'rt poshli mana apparatura, menimcha bu o'zimiz rossiyskiy apparatura, satrlari ham rossiyskiy. Massa traktori 4 tonna. 4 tonna 200. Hop, konditsioner bu hamma narsasi bor. Hop, farqini tushuntirdim. Men endi shuni xuddi shuni bu yoqda ko'rsatib berib o'tib ketay. Mana turbo kompressor kelgan, interkuler yo'q. Mana turbo kompressor сразу tepadan havoni oladi. Mana bu yoqda. Hop,
Bu yoqda voздух kiradi, turbo kompressor beradi va bu yoqqa tutun chiqarib yuboradi. Shu holatda. Xo'p, xullas, shu ko'rsatganimdek mana antifriz bo'ladi, bilasiz-da. Antifrizni almashtirish yoki dalifka qilishga shoshilmanglar. Buni o'zini mototchaslari bor. Injenerlarimiz boyga bergan nomerlarga bog'lansanglar, ular tushuntirishadi. Ko'pchilik chiqqandan keyin antifriz dalifka qilishar, zavod bo'lgandan keyin ichkarida qoladi-da. Tortadi, bundan oz qoladi-da. Kamaganda dalifka qilib qo'yishadi. Davleniya bilan radiator teshib qo'yib, radiator brag ekan yoki shunaqa problemalar bo'ldi. 892 952 dagi ham keldik. Bular ham tor porshin, turbo kompressor bo'ladi, interkuler bo'lmaydi. Hop, balishning o'zi bo'ladi albatta. Massasi 3 tonna, 8 4 tonna bo'ladi. Hop. Kensinerli variantlari magnitofon ham qo'shib kelyapti hozir zavodda. Yaxshilab e'tibor qilsa, magnitofonlar bilan kelyapti. Narxlarini, hop, 345 milliondan mayl. Narxlarni aytib o'tib ketdim. 320 million 892. Qolganlarni yana savol bo'lsa berasizlar. 892 ikki ham xuddi shu narxda. Xo'p, farqi buniki korobka 9 talik bo'ladi, 952 niki. Xo'p, 4 talik bo'ladi. Ko'pchilik so'radi bu narsani. Biladiganlar ham bor, bilmaydiganlar ham bor. 952 salgina chaqqon bo'ladi 892 da. Buni o'z korobkasini ko'rsataman. Ha, korobkamiz. Hop, bu yoqda salon qismini ham bir ko'rsatib berib o'tib ketay. Qabul uchun qizuv. Magnitofon, magnitsener shlanglari, magnitsener knopkalari, tablolarimiz ozgincha o'zgargan, baribir. Lekin ideal. Texnika ichki ko'rinishlarini ko'rdik. Endi keyingi texnikalarga o'tamiz. Sekin kelamiz, 82 bir balishni mosga ko'zimiz tushib qoladi. Shu traktorimiz 4 porshinli traktorlar. Oldi balishni mos bu 892 larnikidan qo'yilgan, albatta. Juda ham baquvvat holatda. Bu og'irroq ishlash uchun ham nagruzkalarga mos. Xo'p, rasxodi 8 litr soatiga. 3 tonna 8 shunaqa atrofda. Og'irligi 3 tonna 700. Kondisionerli, kondisionersiz variantlari. Kondisionersiz yo'q aytgancha, uzr. Kondisionerli variantda faqat hammasi. Hop. Korobkalar 9 tali eski holatda. Aytib o'tganimizdek, korobkalar 9 tali. Xullas, yaxshi universal traktor. 25-30 gektar yeri bor odamlarni, 50 gektargacha bo'lgan odamlarni ishini xudo xolasa bajarib, oxiriga yetadigan traktor. Bu yoqda mana mijozlarimiz o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishyapti injenerlarimizni. Akalarga xalaqit beramiz, sekin obzorimizni davom ettiraveramiz. Hop, keyingi obzorlarimiz Belarusda tugadi. 80lar bor, 80.1lar bor tashqarda kela. Hozir ularni ham chiqamiz oldiga. Qadirdonlar, mana showroom tashqari qismiga keldik. Bu joyda mana 82 bir oddiysi bor. 10-25lar mana hamma turdan bor. 82 bir oddiysi 290 million so'm. Hop, mana pluglarimiz. Oyga aytganimizdek, 12-21larni konsertsizni xarid qilganlarga qo'shib beramiz shu pulgidan. Zavodskoy pulga o'zi 32 million so'm narxi. Bu joyda lazerli planirovchilarimiz bor, metrga qarab narx chiqadi. Bir tinchsiz to'lovsiz Agrobankda shotinglar bo'lsa, fermerlarga, MCZlarga yaxshi imkoniyat. 5 yilga 2 yil imtiyozli davri bilan 14% da. Hop, kredit qilib chiqarib beramiz. Agrozamin o'zimizki platformasi orqali bu joyda disk yubaranalarimiz 90-100 kishilik, 86 kishilik ham bemalol tortadi. Globa kreditlar 65 milliondan hozir bu yoqqa mavsum keladi. Kuzda, bahorda ishlatlari ko'proq. 130-60 kishilik texnikalar ishlatadi. Pogrushigimiz bor. Pogrushigimiz Metal Fash firmasiniki 65 million so'mdan 1 kubel, 0.8 kubel, 1 kubel emas, 0.8. Xo'p. O'zbudak firmasiniki kirpaltarasi bor, buni mini traktorlar mana 550 tor, 450 torli bemalol ishlatadi.
65 million so'm qilib beramiz buni ham. Agregatlar juda ko'p mana. Bu yerda ham disklar bor. Misol uchun mana bu yerda pluglar, mana aylama pluglarimiz bor. 165, 170, mana 5 talilari bor. 180, 190 milliondan. Hammasidan bor. Kasilkalarimiz mana 38 milliondan Yurdusar firmasiniki. Xulosa ko'pchilik bu firmani texnikalari juda ham ideal chiqdi. Ham muxlislarimiz mana signallarni chalib o'tib ketishdi. Tanjonlar sog' bo'lsin. Va o'zining firmasiniki Perton Full 300 zernoviy selkasi, ya'ni shu bug'doy uchun ko'proq sholi, piyozlarni ekadi shu selka. Narxlari 195 milliondan. Nimaga 195 milliondan? Bu full pozitsiya. Ortasida arishning mana qo'shimcha disklari, hamma narsasi bor. Ikki kishiga ham sifatiga kafolat beriladi. Ko'pchilikni hozir mavsum oldi kerak bo'lgan texnikasi Slyosu borishli mashinamiz mana. Ya'ni Makka Johorni Slyos qiladi, ikki qatorli. Buni videolarini ham qo'yganmiz. Yana so'raganlar bo'lsa tashlab beramiz. 165 million so'mdan savdoda bor. Bu tugab qoluvdi, yetib keldi xudo xolasa. Pneumatic selka Eldorado Alpler firmasiniki 165 million so'mdan. To'rt qatorli 100-105 ot kuchli texnikalarga moslangan. Kasilkani aytdim, frezalar. Freza razmeriga qarab 80-90 million, 95 million bor, 2.40ligi. Mulcherimiz bor, g'ozopoy maydalaydiganimiz 3 metrli 80 ot kuchli texnikalar bemalol taqaldi 115 million so'mda. Yurdusar firmasining yana bir chiroyli sifatli mahsuloti razbrasvitel 35 million so'm. Belarusiyan to'r qatorli kultivatorlari. Ular ham savdoda mavjud 125 million so'mda. Bu to'r g'ildiray traktorlarga tushadi. Xullas akalar, mana bu tomonda traktorlar, bu tomonda ham 82 340 million so'mdan konteynerli variant ko'rsatib o'tgan agregatlar, xullas hammasidan bor. Kimga nima texnika kerak bo'lsa 90li 133 33 31 raqamiga bog'lanasizlar. Albatta xudo xolasi o'zimiz kutib olib shu yerda kelsanglar. Telefon qilib nima xizmat bo'lsa oldindan bitirib tayyor qilamiz, kelsanglar xudo xolasa bir soat ichida ishlarni o'tkazib chiqaramiz. Lizing xizmatlari ham bor, bilasizlar 1 yildan 3 yilgacha yoki 5 yilgachalik muddati bor. 3 yillik lizingda boshlang'ich 30% yoki 40% boshlang'ich to'lov bilan jismoniy va yuridik shaxslar ola oladi. 6 oyda bir marta to'lash sharti bilan 18.1% yillik stavkasi. 3 yilgacha, endi 5 yillik bor. 30% boshlang'ich to'lov jismoniy shaxsga ham, yuridik shaxsga ham va oyma-oy 5 yilgacha 19% dan lizing qilib beramiz. Batafsil ma'lumotlar shu aytganimda shu joyda qoldiraman nomerlar. 78 113 65 55 90 133 33 31 raqamlariga bog'lanasizlar. Albatta bemalol javob beramiz. Telegramdan ham bog'lansa bo'ladi. Va ma'lumot press podborchigimiz bor. Press podborchigimiz Paksan firmaniki 205 million so'mdan ideal texnika. Uni ham keyinchalik to'liq obzorni qilib beramiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Avval traktor borimizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.